Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Dur, savolimizda bor edi. Ha, bemalol. Bu hayot insonga qanaqa tarbiya beradi va nimalarni o'rgatadi? Qizlagami, bollagami? Ha, misol uchun qizlarga. Qizlarga Dubayga borishni o'rgatadi, Dubaydan kelib erga tegishni o'rgatadi, er bilan yashamay yana Dubayga ketishni o'rgatadi. Yo, bollagacha aka. Bollaga maktab yoshida ichib, chakib, aroqxo'r pianista bo'lishni o'rgatadi. Ja, unaqa haqiqatni gapirib tashlamang, boshqatdan olamiz. Yo'q, ha, bo'ldi, bo'ldi. Tajribali inson bo'lishni o'rgatadi, bering aka. Okey, bu hayot insonlarga nimalarni o'rgatadi? Endi tajribali mashinnik bo'lishni o'rgatadi.